Sürü baskan kenet. 5-chi qissam. Ya'ni eng oxirgi qissam. Ular qabristonlikqa kirishiga har yoqdan har xil ovozlar anglanishga boshladi. Bu ovozlar birdan buvoqlarning yig'lagan ovoziga o'xshasa, yana birda yovvoyi hayvonlarning huvlagan ovoziga o'xshaydi. Bu ovozlar atrofni intoyin vahimalik holatga akib qo'ygan edi. Ular qabristonlikda zumchak qabrlar orasida bir-biriga yaqin mengib ketib boradi. Ozroqli shabi bo'lsa, qo'rqib quchoqlashib ketadi. Shuncha qo'rqib tursimi, lekin bularning irodasi bo'shashmagan edi. Chunki ular qo'rqsa, kenttagi kishilarning hammasini olvosda o'ldirib yetadi. Shunga ular chidamisi bo'lmaydi. Akbar inchikka qarab turib, oxiri O'rigulning qabrisini topdi. Ular qabr tarafga amdi mingishi bilan atrofida noit kuchli bo'ron chiqib ketdi. Bu bo'ronda ko'zni echish tugul, mingishmo noit taski to'xtayotdi. Lekin ular bo'shashmay ilgirlab ketib boradi. Amdi qabrning oldiga kelganda bo'lsa, bo'ron to'xtadi. Ular ko'zlarini uvlab digidek echib atrofga qaradi. Oydinda qabristonlik op-oq ko'rinadi. Bugun oyning rangi g'alati bo'lg'achqa, atrof shunchalik vahimalik edi. Ular amdila go'rjak katmanlarni elib, qabrni ko'lay deb tursa, qabrlar o'rilishga boshladi. Hamda bir necha qabrdan skelet qo'llar chiqishga boshladi. Buni ko'rgan Alqam bilan Muxtar jimmida bo'lib qoldi. Ham bakli qo'rqib ketgan edi. Akbar bo'lsa, ishning chatoqligini pamlab, noit tezla o'shini topdi va "Ay, ang vaqtida, nima ish qilyapsizlar? Bo'linglar, tez qabrni ko'layli. Bu masala beka, hammamiz tugishimiz" dedi. Ular shunda qabrni ko'labasa, o'rilgan qabrlardan iskelet qo'llar chiqishga boshladi. Buni ko'rgan Alqam bilan Muxtar varqirab ketdi va birsini quchoqlashib turadi. Avval qo'li, ondan yana bir qo'li, mo'risi, beli. Ular shunda qarab turadi. Endi bo'lsa, u iskeletlar biraqli chiqib bo'lgan edi. Ularning turqi shunchalik qo'rqinchli ham shunchalik badbashir bo'lib, ba'zilari quruq iskelet bo'lib ketgan bo'lsa, yana ba'zilari to'liq chirib bo'lanmagan jasadlar edi. Ularning ba'zilari yengili o'lgan bo'lsa kerak, chiroylari totirib, qoradab, chochlari chigilishib, ko'zlarining qorisi yo'q, butunlay oq edi. Yana ba'zilarining bo'lsa, go'shtlari chirishqa boshlagan bo'lib, nurg'un qurtlar mig'ildab, yuzlarining go'shtlari sangalab, so'ngaklari ko'rinib qolgan, ba'zilarining bo'lsa, uchaylari sirtiga chiqib qolgan. Yana ba'zilarining bo'lsa, beshi yo'q. Yana ba'zilarining bo'lsa, badallarining terilari chirib, badan so'ngaklari orasidagi uchay oshqozonlari, boshqa ichki a'zolari ko'rinib qolgan edi. Ishqilib, bularning ko'pligidan sanab tugatkili bo'lmaydi. Badbasharligidan qarab turib bo'g'ili bo'lmaydi. Akbar darhol Muxtar bilan Alqamga qarab, "Sizlar qabrni ko'lab beringlar. Men bu badbasharlarni to'sib turay" dedi va go'rjakni qo'liga elib mingishiga Muxtar oldin to'sib, "Adash, sen bo'lmasang bu olvosini yo'qotqili. Kenetkilarni bu qabohatdan qutuldirg'ili bo'lmaydi. Shunga ularni men to'sib turay. Sen cho'qim hayot qilishing kerak" debla go'rjakni qo'lidan oldi va ularga itildi. Muxtarning o'ziga itilganini ko'rgan badbasharlarmi uningga itilishga boshladi. Yana ba'zilar bo'lsa Akbar bilan Alqamga itilatdi. Alqam ularni to'sib turib-atdi. Akbar qo'lab-atdi. Muxtar bilan Alqam holidan ketay deganda oxiri qo'lab bo'ldi. Iskeletning yuzi ko'rindi. Akbar endi yana qo'lashga boshladi va uning butun badallarini chiqardi. Endi uni tortib chiqish kerak edi. U darholla Alqam bilan Muxtarni to'g'ladi. Lekin dal mushu vaqtda Muxtarning echinishli varqirgan ovozi angladi. U darhol ishini to'xtatib qaradi. Qaradi-yu, yuraklari echishib ketdi. Chunki Muxtarni nech iskelet olvosdi ostiga besib olgan bo'lib, uning go'shtlarini bir tishlamdan yovotdi. Muxtar shu bir varqirganicha jimib qolgan edi. Alqam bilan Akbarning ko'zi namlashdi.
Alqam darholla shu tarafga etildi. Akbar uni darhol tutib elib, "Unda qilma Alqam. Biz chidishimiz kerak. Darhol buni tatib chiqaraylik. Muxtar uchun qisos olmasak bo'lmaydi." dedi. Bu so'z Alqamga ta'sir qildi. Ular jasadni tatib chiqarishiga bir oq ko'ynak narsa havoda laylab keldi va "Salla! Texi meni o'ldirmoqchimi?" dedi. Buni ko'rgan Akbar bilan Alqam nima qilarini bilolmay turibli qoldi. Ular qo'rqib ketgan edi. Uning eg'izidan qon tomchib turgan, ko'zlari bo'lsa qon quyib qizarib ketgan, eg'izidanmi qon tomchib turgan, burnining o'rni kamar bo'lib qolgan, yuzlari qordab ketgan, sochlari chigilishib ketgan bir badbashir edi. Akbar oxiri jur'atga keldi. "Shunaq. Sen yana tikilayga oz ziyon yetkazdingmi?" dedi vaqirab turib. Buni anglagan Alvasti kulib tashladi va noit qo'rqinchli ovozda: "Sallaning qig'ining cho'q. O kanatga har qandig'im odam emas. Alvastidan nochormiyman?" dedi. Buni anglagan Akbar: "Sen baribir o'lib bo'lding. Uning ustiga qisos elishga tegishli hammasidan qisos ep bo'lding. Nemishqa yana bunda qilsa? Men sening qanchalik azoblatganligingni bildim. Ham sening azobingni tushunaman. Lekin buning bilan bunda qilsang bo'lmaydi." dedi. Buni anglagan Alvasti darg'azab bo'lib: "Sen bu hissiyotimni tushunamding. Nohaq xo'rlansa qanday bo'ladiganligini bilamding. Bo'ri talab cholimni qilib qo'ysa qanday bo'ladiganligini sen bilamding. G'urur yerga urilsa qanday bo'ladiganligini sen bilamsan." dedi. Buni anglagan Akbar noit samimiy holda: "To'g'ri. Men tushunmayman. Lekin begunoh o'lganlar-chi?" deb so'radi. Buni anglagan Alvasti noit surlik ovozda: "Nima? Begunoh o'lganlar? Ularning hammasi o'limga loyiq. Men hech kimni begunoh o'ldirmadim." dedi. Oxiri chidamagan Akbar bo'yindagi tumarni qo'liga elishiga Alvasti ochiqlangan holda atrofdagi jasad alvoslarga qarab: "Ularni yavitinglar!" dedi. Atrofdagi jasad alvoslar yaqinlab kelishiga Alqam qo'lidagi katman bilan ularga hujum qilishga boshladi. Biroq u alvoslar Akbarga yaqin kelmadi. Alqam bo'lsa alvoslar bilan jangga tushib ketgan edi. U Alqamning yorilinib qilishidan ansirab Alqamning yeniga borgan bo'lsa-mu, lekin ayol arvo Alqamni neriga uchiravatdi va yana alvoslarga tashlab berdi. Akbarga bo'lsa yaqin kelmagachga uningga qarab mazaq qilib kulishatdi. Hamda og'inisining o'limini ko'zitib qo'ymoqchi bo'lgandek Alqamni qiynayotdi. Buni ko'rgan Akbar darhol jasad bilan arvohning o'tirg'i keldida tumarni egiz ko'tardi. Bu chaqda tumardan oppoq nur chiqishga boshladi. Atrofdagi jasad alvoslar Alqamning put-qo'llarini tishlayotgan bo'lib, tumardan nur chiqishi bilan hammasi to'xtab qoldi. Ayol arvo bir chirqirabla teni ichiga kirib ketdi. Atrofdagi jasad alvoslarmi yo'qib ketdi. Faqat O'rgilning jasadi qoldi. U o'rnidan turib: "Meni o'ldirish undoq oson emas!" dedi va Akbarga yiqilishga boshladi. U bek uzun turib ketgachga badallarining ozroqli go'shti qolgan edi. Qolgan yerlari bo'lsa ustixon edi. Akbar tezlik bilan uni yotqizib, tumarni uning yurak tarafiga bosdi. Shuning bilan Alvasti birni chirqirab jimib qoldi. Atrofda hech qanday ish yuz bermagandek, mushi jasad alvostidan boshqa hech nima yo'q edi. Muxtarning bo'lsa ustixon so'ngakila qolgan bo'lib, jasad alvostilar qolgan yerni yab bo'lgan edi. Bularni ko'rgan Alqam bilan Akbarning ko'zi namlashdi. Yaqin og'inisidan ayrilish azobi ularni qiynaydi. Alqamning bo'lsa saqi yeri qanmagan bo'lib, hamma yeri degidek yara bilan to'shib ketgan edi. Alvasti
oxiri o'ldi. Ular utuq qozondi. Lekin og'inasidan ayrilib qoldi. Xotima. Olvosda o'lgandan keyin Akbar Alqamni yo'lashtirib yurib degidek kanitga keldi. Kanitkilar sog' salomat bo'lib, Salim bovoy o'lib ketgan edi. Ularni ko'rgan kanitki kishilar xo'shal bo'lishdi. Akbar ularga 20 yil ilgari bo'lgan ishlarni so'zlab berib, ularning xatoligini to'nitdi. Kishilar O'rgulning qabrisiga berib, gul tizib, uning ruhi uchun omonlik tilab qaytishdi. Shundan keyin bu kanit tinch ham omon bo'ldi. Akbar bilan Alqam texmi yaqin og'ayni bo'lib qoldi. Akbar qo'shnisining qizi bilan to'y qildi. Ham shunchalik baxtli o'tdi. U bo'lib o'tgan ishlarni bolasiga cho'chak qilib so'zlab beradi. Aziz anglag'uvchilar, vakimlik asar Surbosqon kanitning barliq qismi mush yerda tamomlandi. Yoqtirib anglag'ininglarga rahmat.